Nima ekan u? Qani? Hoy, ana chaqir olding. No, oz qilligan. Mana oz qildi. Kediga. Yerani kotasiga borgan. Ana kotasiga bor. Kedigan tuyaqishga. Ayqani kotasiga yaydi. Ocho qonun tubib ketdi. Sekin. Ha, qiyib ketdi. Ocho, ketdi. Ana ko'rdi? Yasmina qo'rqmadingmi? Sekra. Sekin, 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 qo'limda ala. Kush yo'l. Nima ekan Yasmina? Kush. Qani menga qara. Qayga qalay qilib qo'y. Menga qara. Qalay. Yer ketdi. Yura beraman shu. Yib tashadimi hammasini? Ha. Yasmina nima berding? Ha? Ovqat berdingmi? Aqli kerak, biroq. Yasmina, bu nima? Buni oti nima? Oqtosh. Faqat qarasin ekan. Oqtosh ekan. Voy, bo'ldi. Bu o'zimizga kerak emas. Mayli to'g'riga berdi. Aynan. Voy qizim, erinmagan bo'lasan. Mantakalar tuzlangan ekan. Mana o'sha. Ibrohim beraver. Zelen yirkan de bu. Ha, sen Ibrohim. Yo. Mana bu yerda anaqa. Oqtosh kelsin. Nima qildingsan Yasmina? Ovqat berdi. Ovqat berdingmi? Ikkinchi otasi. Yasmin, kim nima aytdi? Olib yuboringlar. Mana artora qoladi. Ibrohim Yasmina qali. Ibrohim ajinat. Ya Ibrohim sana. Ana non yeyish qotdi, non berdi. Yemadi uni. Пока-пока.